Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan uch bo'ldi. Bitta uch xonali va bitta to'rt xonali, kvadraturasi katta uyimiz sotilyapti. Ориентир metro ikkinchi bekat bilan birinchi bekatni o'rtasida bo'lyapti. Так, China House дом larni hammamiz bilamiz. China House дом ini ro'parasidagi ikki qavatli uyimiz. Birinchi qavat kiraverish chap qo'l zalimiz. Zalimiz kichkina emas unaqa, juda katta. Hop, bot hall bonus sifatida 35 kvadrat metrga yaqin joy tashqaridagi hovlisi bor. Uy yaxshi holatda. Ikkinchi xonamiz bolalar yotoqxonasi, кухня miz, санузел ko'rishimiz mumkin va kattalar yotoqxonasi. Manzilli etdik. Uyimizni narxi 73 ming dollar. Narxiga juda ham yaxshi, a'lo darajada 3 xona дом sifatida olib foydalansanglar bo'ladi. Orqasida hovlilari ham bor. Uyimiz faqat naqdga sotiladi. Bizani kuzatinglar, sizlar bilan uychi bo'ldi.